orqasidan Nexia 2 yetyapti. Nexia 2 minadigan insonlar o'zi qanday desam bo'ladi? Tormoz insonlar Nexia 2 minmaydi, umuman faqat gaz, chunki Nexia 2 ning o'zida ham tormoz sistemi yaxshi emas. 12 lekin Mart ekan akamiz orqasidan yetyapti. Kapotlargacha radnoy qilib almashtirib beraman degan ekan. Hozirgi holatda kapotlarni almashtiramiz, faralari ham radnoy olib beribdi, ko'z tegmasin. Bufurlarigacha hammasi radnoy bo'lgan. Almashtiramizda, xudo xolasa buni ham sizlarga do'ppost qilib videosini ko'rsatamiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, iloyim kerak bo'lmasin, o'zimizga olib kelsanglar, chiroyli qilib beramiz. Bu yerda ham ustozim mashinasini olib kelganman, hozir polniy shumka qilib beramiz buni. Aytgancha, dekabr oyigacha 2025-yilda oxirgi kunlarigacha shumka masalasida Liboy olib kelgan GM mashinalarni $250 men qilib beraman. Ustam shu yerda ham 300 deb ko'rsatyapti, $250 polniy qilib beraman. $250 polniy shumka Liboy mashina GMdan chiqqan, faqat Captivalardan, Equinoxlardan tashqari. Gentragacha, Cobaltgacha bo'lgan mashinalar. Pastda qoldiramiz, aloqaga chiqinglar. Polniy shumka $250.